Hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan biz Granny 2 o'yinini o'ynab mazza qilib dam olishga harakat qilamiz. Videomiz qiziqarli bo'lar, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Biz videoni boshladik. Ana bo'ldi, videoga kirdik. Videoga kirdik. Buncha ay ana pendan uyg'onyapti. Sekin o'rnidan turadi. Chiq o'rningdan, tur o'rningdan, tur, tur, tur. Yaxshi. Turdi. Ochadimiz va mana bu yerga qaraymiz. Bu yerda hech nima yo'q. Bugun eshikdan qochamiz bugun. Eshik. Bugun eshikdan qochamiz. Hoppali. Nima bu qaramayapti bu? Qatib qolyapti shekilli. Hop, tekin mana bu yerga ochamiz. Buni olamiz. Bu bizga kerak emas. Bu bizga qilib qo'yaylik. Ana bo'ldi. Endi bemalol qaraydi. Hoppali. Endi bu yoqqa nima qilamiz? Bu haligi yetti kaliti bor ekan. O'sha kalitni olib qo'yamiz. O'sha kalitni joyida ochib qo'yamiz. Ertan biror nima chiqadi agar. Biror nimadir chiqadi shu yerdan. Ana ochamiz. Mana bu yerda ochamiz. Eshikda ruchkasi. Bitta shokolad bor ekan. Qani bitta ochib qo'yamiz. Bitta xona qulflaydigan bor ekan. Shu xona qulflaydiganni ishlataylikchi. Anchadan beri bilmayman-da o'zi. Ol. Ochib qo'y. Ochaman, bekitaman. Keyin mana bu yerda qulflab qo'yaman. Ana, endi hech kim chiqolmaydi bu yerdan. Ana. Ana, ko'zlaring. Ana. Endi yana boshqadan chiqaman. Voy maraz. Mana, Granny 3da ochib bo'lmasdi. Endi bu yerda ochsa bo'lar ekan. Bu yerda nimasi bor? Bu yerda ochib qaraymiz. Bu yerda hech nima yo'q. Yana qaytib chiqib ketamiz. Yana qaytib chiqib ketamiz. Keyin mana bu yerga o'tib, sekin mana yoqdan ketamiz. Mana bu yerdan qaraymiz, menga qarab. Bunday qaraymiz, kitobni o'qiymiz. O'qidik. Keyin ochamiz. Keyin mana bu yerda ham ochamiz. Bu yerda deydigan chiqdi. Buni ham toshib qo'yib qo'yamiz. Buni ham ochamiz, buni ham ochamiz, buni ham ochamiz. Bunda hech nima yo'q ekan, bunda chiqadigan yo'q ekan. Hech nima yo'q demak. Crowbarni olib qo'yaylik. Crowbar, crowbar, crowbar. Hamma joyda crowbar toshib ketgan. Ana endi bunday qilib qo'yamiz, ochamiz. Hech nima chiqdi desam, yaxshi, hamma narsa bor ekan. Yaxshi, endi pastga sekin bunday qilib tashlab chiqamiz-da. Bunday qilib. Ana, yo'q. Elektr bor ekan bu yerda. Demak, hali ochadigan eshik. Tez-tez och. Buni ana bu yerga qo'yib qo'yamiz. Mana bu yerga qo'yib qo'yamiz. Crowbarni olamiz. Crowbar bizga kerakli narsa. Mana bu yoqdan ketamiz, sekin o'tib ketamiz. Pastga tushamiz. Hamma narsalarni ishlatamiz keyin. Hamma narsalarimizni ishlatamiz. Ana, ana bo'ldi. Endi mana bu yerga qaraymiz. Bu yerda vertolyot narsasi bor ekan. Bu yerda xola bor ekan, Granny B demoqchi edim. Ana endi mana bu yerda ochamiz. Keyin bu yerga qo'yamiz. Mana bu yerga qo'yamiz. Keyin mana bu yerga nima qilib qo'yamiz? Kim ochib bu yerda? Ana bo'ldi. Keyin yana Endi narsa olamiz. Narsa olganimizdan keyin mana buni bo'ldi. Keyin narsani tushamiz. Buni ham ishlatamiz. Tepa narsadagini qirqib qo'ya, o'sha yerdan qirqish kerak. Qirqib qo'yish kerak. Ana endi bizga mana bu rasm tushirsalaring, mana shu yerda narsa bo'ladi. Shuni bundoq kesib qo'yasizlar. Bo'ldi keyin. Keyin mana bu yerga qaraymiz. Bu yerda narsa bor ekan. Buni ham ketamiz, buni ham olamiz. Keyin narsalardan qo'yib qo'yib mazza qilib keyin mana bu yerda ochib qo'yamiz, bunday qilib ochib qo'yamiz. Ochdik. Endi ruchkani qo'yib qo'yamiz. Ha, ruchkani qo'yamiz endi. Keyin qo'yamiz, buni olamiz. Keyin pastga tushib ruchkani qo'yamiz. Ruchka qo'yib turib, shu ruchka qo'yib turib, bitta ochilgan, ochilgan yo'g'a, hammasi ochiq, hammasi ochiq. Kamera bor ekan. Keyin mana bundan o'tib ketamiz. Crowbarimizni olamiz. Crowbarimizni olamiz. Bitta ochamiz. Bitta ochamiz. Bitta hech nima yo'q ekan. Demak, signal chaladi. Dong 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 deb. U pianinoni ham chalsa bo'ladi, ishonmaysizlarmi? Pianinoni chalsa bo'ladi. Mana pastga tushamiz. Buni o'ltirib bunday qilamiz. Bu yerda nima bor ekan, uni qarab qo'yamiz. Bu yerda har doim kerakli narsalar bo'ladi. Nima bor bu yerda? Nima bor? Nima bor? Hech nima yo'q ekan. Hech nima yo'q ekan. Bunday qilamiz. Sekin manadan tushib turib, mana qilib o'tamiz. Nimamizni olib qo'yaylik. Oppa. Mana bu yerda ochaylikchi, mana bu yerda ochaylik. Ochil tezroq. Ochilaqa. Ochilaqa, tezroq, tezroq. Tezroq. Ha, bu yerda nima bor ekan? Bu yerda ochib qo'yamiz. Mana bu yerga ham qarash kerak edi ayniqsa. Ha, bu yerda kema kaliti bor ekan. Kema kaliti. Keyin nima qilamiz endi biz? Endi biz nimani olaylik-da? Haligi nima buriydiganmidi? Nima edi uni u? O'shani olib qo'yamiz. Mana qilib o'tish kerak menimcha. Menimcha mana qilib o'tish kerak. Bunda hech nima yo'q. Hali buriydigan qanaqa edi uni u? Hisob qo'yaylik. U ketarkan. Hali nima edi o'sha? Bu yerdan ochib qo'yamiz. Qani? Bo'ldi. Keyin tepaga qarab chiqib ketaylikchi. Qani nima bor ekan? Nima bor ekan, nima yo'q ekan? Qani? Menga mashinasi kerak edi. Tush pastga, pastga tush. Menga shu narsa kerak edi. Yaxshi. Ketamiz. Ketamiz. Mana bu yerga olib tushib qo'yamiz mana uni. Keyin sekin mana bu yerga qilib turib, bu yerga bunday qilib turib tushamiz yerga. Mana bunday qilib tushib turib, mana bunday qilamiz. Buraymiz, qo'yamiz, buraymiz. Keyin mana bu yerga chiqib turib, mana bu yerga chiqib turib, keyin mana bu yerda shuni ochib qo'yamiz. Keyin bunday ochib qo'ysak, mana bolalar, videomiz yoqqan bo'lsa bitta like, bitta obuna. Ikkinchi kunlarda qilib borish, bitta molishlarda qilib turib, hammaga xayr.